San-Bernardino yovvoyi tabiat milliy qo'riqxonasi odatda kimsasiz tinch maskanlardan biri. Lekin devor qurish uchun quruvchilar kelganidan so'ng shovqin-suron kuchaydi. Jo Bayden prezidentligi boshlanganidan so'ng devor qurilishi to'xtadi. Lekin olim Miles Trafagan fikricha, inson omili bu yerda allaqachon o'z salbiy ta'sirini ko'rsatishga ulgurdi. This is a migratory corridor for wildlife and it has Bu yovvoyi hayvonlar uchun migratsiya yo'lagi. Hayvonlar suv bor joydan boradi, deydi olim. It's an obvious thing to do in the desert. Atrofdagi tog'u kengliklardan migratsiya qilish uchun turli xil hayvonlar keladi. Trafagan 1996-yildan beri biolog sifatida ishlaydi. Hayvonlar migratsiyasini kuzatadi. Olim devor qurilgandan so'ng hayvonlar bu atrofda yo'q bo'lib ketganini aytadi. But since the border wall has been built, devor qurilgandan beri quyondan boshqa hech qanday jonzot o'ta olmadi. Panjara baland va tig'iz yasalgan. Bu yovvoyi tabiat uchun zarar, deydi biolog olim. Basically nothing larger than a cottontail rabbit could pass through the wall now. It's a huge impedance to all wildlife movement. Devor 720 kilometrgacha cho'zilgan. Xususiy yerlar egalari bilan ixtiloflar kelib chiqmasligi uchun asosan federal hukumatga qarashli bo'lgan hududlarda qurildi. Tramp o'z prezidentligining oxirgi kunlarida devor qurilishini ko'rish uchun keldi. Bugun muhim voqeani nishonlaymiz. Va'da qilingan uzunligi 720 kilometrlik devor qurib bitkazildi. Qanchalik uzun, tasavvur qilish qiyin, deydi Tramp. Devor tushishi kerak bo'lgan joylarda suv bo'lsa, quruvchilar suvlarni quritdi. Bu esa shunda ham yo'qolib borayotgan ba'zi hayvon va baliqlarning tag tomiri bilan yo'q bo'lib ketishiga olib keldi. Yovvoyi tabiat fotografi Jon Kurkning aytishicha, ba'zi joylarda hatto tog'lar portlatildi. Bayden devor qurilishini darhol to'xtatgan bo'lsa-da, atrof-muhit muhofazasi mutaxassislari qurilishni nafaqat to'xtatish, balki devorni umuman olib tashlash kerakligini aytmoqda. That gives some hope to Yangi ma'muriyat devor qurilishini to'xtatdi. Bu yaxshi. Devor yo'q joylarda yovvoyi hayvonlarning erkin harakatlanishiga imkoniyat bu. Lekin San Bernardino, Coronado milliy o'rmoni kabi devor tushib ulgurgan joylarda panjarani olib tashlash zarur, deydi faol. Ultimately, we need to have those sections of wall taken down. Bayden devor qurilishini hozircha 2 oyga to'xtatib qo'ydi. Devor qurilishi bo'yicha kompaniyalar bilan allaqachon imzolangan shartnomalar esa qay tarzda bekor qilinishi noma'lum. Megan Janetski, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.